assalomu alaykum bugun biz boshlaydigan bu, bo'limimiz bu kinematika deyiladi mexanikaning bo'limi kinematika deyiladi kinematika harakatni vujujga keltirgan sabablarsiz o'rganadigan mexanikning bo'limi hisoblanadi kinematikaga uh, xos tushunchalardan birinchisi bu mexanik harakat mexanik harakat deb nimaga aytiladi fazodagi jismlarning boshqa jismlarga nisbatan vaqt o'tishi bilan vaziyatni o'zgarishiga mexanik harakat deyiladi demak mexanik harakat deyilganda ko'pincha qoidalar e, mavzularni o'zlashtirayotgan paytda har bitta so'zga e'tibor berishimiz kerak ko'pincha abituriyentlarni xatosi o'quvchilarni xatosi bu so'zlar tushunmasa ham o'sha qoidani yodlab olishga harakat qiladi bu yerda fazo degan so'z uchraydi ko'pincha shu o'sha so'z tushunarsiz bo'lib qolyapti fazo deganda de, hamma joy tushuniladi yer fazoda turibdi yerni ustida biz turibmiz hammamiz fazodamiz quyosh ham oy ham demak hamma jismlar e, fazoda hisoblanadi endi boyagi qoidamizga e, qaraydigan bo'lsak mexanik harakatga bir misol ko'ramiz mana bu yerda avtomobil harakatlanyapti avtomobil nimaga nisbatan harakatlanyapti bu yerda avtomobil daraxtga nisbatan harakatlanyapti ya'ni fazodagi jismlarning bir biriga nisbatan vaziyatni vaqt o'tishi bilan o'zgarishiga mexanik harakat deydik mana bu qizil avtomobil mana bu daraxtga nisbatan vaziyat o'zgardi boshida bu yoqda edi endi bu yoqqa o'tdi demak avtomobil mexanik harakat qildi desak bo'ladi